Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun nima qilamiz? Oyjonimizga yordam beramiz. Yusuf o'rtog'ingiz bilan Esmanur o'rtog'ingiz hamma yoni o'yinchoqlari bilan yoyib tashashdi. Ko'rganingizda orqamda ko'ryapsizlar va yig'ishtirishga menga yordam berishga so'z berishdi. Qani, marhamat, tomosha qilamiz va sizlar ham o'ylaymanki oilaga yordam berasizlar deb yordam berib bermasligingizni ham yozib qoldirsangiz xursand bo'lamiz. Qani boshladik.